O'sha restoranda ko'raveramiz futbolni. Hali jini qil. Ey Shokir! Ey Shokir! Motivatsiya qilaylik. Ey Shokir, bitta o'g'illab ber. Bitta. Bitta, bitta. Men senga pul beraman. Ana ko'rding, qo'riqchi ham kerak emas uyimizga. Mana senga pul. Mana bersin. Ruslan, Ruslan balki Shokir bitta bitta yana o'g'illab ber. Ruslanga qara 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 Ruslan. Menga qarab. Voy, yo'q, молодец lekin. O'rtoq kerak emas. O'rtoq, kayfiyat ko'taryapmiz-da, jam серьезный og'irmagin, ha? Kayfiyat unaqa ko'tarma, o'rtoq, rasm ustidan kulasanmi yo rassom ustidan kulasanmi? Yaqinda ayoling ko'zi yoriydi. Alloh farzandingga shu dardni berib qo'ysa, sani farzanding ustidan ko'chada odamlar kulib yursa, qanaqa qaraysan? Bu ham birovning farzandi. Hozir mana shuni jinni qilib ustidan kulyapsanlar. Aslida bu jinni emas, salla jinnisanlar ustidan kulayotgan. Alloh kulib qo'ymasin ustilaringdan.